Amiz qulluq bo'lsin, yangi Redline 26 olibdilar. Ha, 26 chiqdimi bu? 25 mi? 26. Yangi без пробег Redline. 30% to'labdilar. Buni narxi 69 million 187 ming 440 so'm. Bugun to'lov qildingiz, bugun chiqdi. Hech qanday muammo bo'lgani yo'q. Bonuslari bor ekan. Polis olib beramiz deyishdi, yana nima beramiz deyishdi? Poli. Bir marta yog' almashtirib beramiz deyishdi. Mana bir marta yog' almashtirib berishadi. Shunaqa bonuslari bor ekan. Mamnunmisiz, aka? Nima to'lov qilganingizdan hamma yo'q joy joyida bo'ldi, hech qanday muammo bo'lmadimi? Tavsiya qilasiz, a, obunachilarga? Bemalol, mana hammasidan bor. Endi Cobalt рассрочка emasu, Onixlar, Trackerlar рассрочка bor ekan. To'liq batafsil ma'lumot beramiz videoda, oxirigacha ko'rsalaring. Mana yangi MCM 26 Cobaltga o'tirib oldim sizlar uchun, aziz obunachilar. Hozir mana videomizda to'liq oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, полный o'sha sizlarga Onix, Trackerlar tushuntirib beraman. Birinchi, keyin Cobaltlar, qolgan mashinalar narx-navolarni tushuntirib beraman. Mana. Xo'p, Oniximiz 30 oyga 30%, 36 oyga bo'lib to'laydigan bo'lsangiz, hozir naqd borlari nima bilan, 6 pozitsiya bilan Redline bor ekan. Qaranglar, 6 pozitsiya 221 million 640 ming 160 so'm. Bu to'liq narxi. Agar mabodo naqdga oladigan bo'lsalaring, 15 million o'sha скидка si bor ekan. Buni hop, boshiga 86 million to'lar ekansizlar. 86 million 492 ming, 86 million 500 mingcha to'lasalaring, xo'p, xudo xohlasa o'sha tayyor naqd bor ekan, kelib ko'rib ma'qul bo'lsa. Qolgan to'lovi, hop, 4 million 309 ming 670 so'm. 4 million 309 ming, 4 million 310 mingdan 36 oyga bo'lib to'lasalaring bo'lar ekan. Endi Redline'i 230 million 624 ming 800 so'm. Buni bosh to'lovi o'sha 30%, 69 million 187 ming 440 so'm. Oylik to'lovi 4 million 484 ming 371 so'm. Bu 36 oyga bu to'la bo'lib to'lashga. Agar mabodo sizlar 40% to'laydigan bo'lsalar, boshiga Premierga 88 million 656 ming to'laysizlar, Redline'ga 92 million 249 ming to'laysizlar. Premierga oylik to'lov 3 million 22 mingdan chiqadi, Redline'ga 3 million 144 mingdan chiqadi. Bu 40% to'lasalar ham boshiga. Endi 50 foizligi bor, 60 foizligi bor. 50 foizligi Premierga 110 million 820 ming to'laysizlar, oylik to'lovi 2 million 14 mingdan tushadi. Nimaga? Redline'ga 115 million 312 ming to'laysizlar, 115 million 312 ming 400 so'm qolar ekan, 2 million 96 mingdan tushar ekan oylik to'lovi. Endi 60 oyga bo'ladigan bo'lsa, xo'p. Adashmasam, mana 176 millionli ham bor deyishdi. Qaranglar, bu 1,5 ming mexanika bo'ladi. Bu eng простой pozitsiya bo'lishi kerak. Adashmayotgan bo'lsam, 176 millionlik bor deyishdi. Adashmayotgan bo'lsam, mabodo adashsam, pastki nomerlarga aloqa qilsalaring. Adashgan bo'lsam, tushuntirishadi buni to'liqroq. Xo'p, endi Premierimiz 221 million 640 ming bo'ladigan bo'lsa, bundan xo'p, bosh to'lovi 60% da 132 million 984 ming to'lasalar, oylik to'lov 1 million 477 ming 601 so'mdan tushar ekan. Redline'da bosh to'lov 138 million 374 ming to'laysizlar, 1 million 537 ming to'lovlari tushadi. Mana hammasi to'liq batafsil bor. Bemalol kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa, qaysi biri yoqsa olaverasizlar. Endi mana eng простой ini oladigan bo'lsak, 176 million 800 ming, 900 ming ekan, mana qaranglar. 900 ming. Buni bosh to'lovi 70 million. Yo'q, to'xtang, to'xtang, to'xtang. 106 million 140 ming so'm bosh to'lovi. Bundan 1 million 179 ming so'm, 1 million 179 ming 333 so'm oylik to'lov ekan. Premierning hozirgi kunda o'sha 100 dollarcha to'lov qilar ekansizlar, oyiga to'laydigan bo'lsalaring. Xo'p, 100 dollar bilan o'sha 36 oyga bo'lib to'lasalar ham bo'lar ekan. Bularimiz Onixlarimiz. Endi Trackerga o'tadigan bo'lsak, Trackerlarimiz bosh to'lov 30% ga o'tadigan bo'lsak, xo'p, Premier pozitsiyamiz 272 million, bosh to'lovi 81 million 796 ming, oylik to'lovi 6 million 361 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. Redline oladigan bo'lsalar, 30% bosh to'lov, 30 oyga bo'lib to'lar ekansizlar. Bunda 84 million 742 ming 224 so'm, oylik to'lov 6,5, 6 million 591 ming 62 so'mdan tushyapti ekan. Bu 30 foizlikda. Xo'p, 40 foizligi 36 oyga bo'lib berar ekansizlar. Premier 272 million 656 mingligi, bosh to'lov 109 million 62 ming, 109 million 62 ming, oylik to'lov 4 million 544 ming. Redline'i 282 million 474 ming naqd pulga. Скидка si bor, buni aytib ketamiz. Xo'p, Redline'i 4 million 707 mingdan tushar ekan, 36 oy to'laysizlar buni. Xo'p. 60 faizligini aytaylik. 60% Premierniki 272 656 000 naqd pulli to'lovi, naqd to'lovi buni. Hop, boshiga 160 593 000 to'laysizlar, oyiga 1 817 000dan to'laysizlar qolgani. Endi Tracker 2 60 oyga, 60% bosh to'lov, 60 oyga to'laysizlar qolganini. Redline'i 282 474 000 naqdga. Bundan bosh to'lov 169 484 448 so'm to'lasalaring, mana oxirgisi 4 883 161 so'mdan to'layotgansizlar oylik to'lovlari. Ho'p, bular endi, bular bu рассрочка ga o'sha maydalab to'lashlaring uchun. Endi mabodo sizlar naqd pulga kelib ko'rib olaman deydigan bo'lsalaring, mana qaranglar, Onix Premierni ko'raylik, 221 640 000 so'm. Bu 15 millioncha скидка qilib berishadi, 206 640 160 so'mga olsalar ham bo'ladi. Bu naqd pulga olganlaring sababli tushib berishadi 15 millioncha. Redline bor, 230 624 so'm, 624 800 so'm, 215 million qilib berishadi, 216 million почти 951 ming. Bundan ham o'sha 15 millioncha скидка si bor, bemalol kelib ko'rsalar ham bo'ladi. Trekkerda ham bor, Premieri 272 million bo'ladigan bo'lsa, 20 million скидка, 252 million bo'ladi. Mana ko'rinyapti hammasi. Redline'da 282 million naqd pulga bo'ladigan bo'lsa, nimaga naqd pul to'lab qiladigan bo'lsalar, скидка si 20 millioncha Premierning, 260 million скидка qilib berishadi. Captiva Premieri bor ekan, 349 million 900 ming so'm. Naqdga olsalar ham 334 million 900 ming so'mga olsalar ham bo'lar ekan. Hammasi mana qaranglar. Captiva 5 bor, наличие si. Tracker 2 наличие bor, Onix bor. Damas Premierni 1 oy deyishyapti ekan, Premierni 1 oyda keladi deyishyapti ekan. U 15 kunga kunda kelib qolishi ham mumkin. Ertaroq yo jicha kechroq kelib qolishi ham mumkin ekan. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Labo 1 oy, 1,5 oy atrofida kelar ekan. Damasimizni narxi 93 million 156 ming so'm. Laboyimiz narxi 96 million 370 ming so'm. Bular hammasi o'sha narx navolari. Bemalol yana ham batafsilroq ma'lumot olmoqchi bo'lsalaring, kelasizlar, ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa, hop, qaysi biri sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahri Kombinat bozorida shunday ro'parasida bitta o'sha avtosalon bor, kelib ko'rib, mashinani qaysi biri ma'qul bo'lsa, sizlar bemalol aloqaga chiqib boqsalar bo'ladi. Har bittamizga mana shunaqa eng kamida yangi salafan Cobalt MCMlarda otamizga olib mindirib qo'yishlik, ota onamiz duosini olishlik nasib qilsin. Endi mabodo рассрочка oladigan bo'lsalaring, o'sha hisob kitoblaringni qilib, yaxshilab, qiynalmasdan olsalaring, maqsadga muvofiq bo'ladi, xudo xohlasa. Manimcha, to'liq ma'lumot berdim deb o'ylayman. Hammasi narx navolari chiqdi. Endi yana bitta qiziqarli tomoni, Captiva 5 ta рассрочка si bor ekan. Mana qaranglar, Captiva 5 ta 30%, 30 foizga 13 oyga berar ekan. Premieri bor ekan, 349 million 900 ming so'm. Bosh to'lovi 104 million 970 ming to'lar ekansizlar. Oylik to'lovi 18 million 840 ming so'mdan. Xo'p, o'sha 13 oy to'lanar ekan bu. Endi Captiva 5 ta 70 foizini hisoblaylik. Kelinglar, 70 foizi 349 million 900 ming so'm. Bundan bosh to'lovi 244 million 930 ming so'm to'lar ekansizlar. Mana uni to'laysizlar. Oylik to'lovi 2 million 915 ming so'mdan tushar ekan. 2 million 915 ming 833 so'm. Mana oxirgi haligi mayda summalarni aytmayapman, chunki maydalashib ketyapti to'g'risi. Aka ukalar, qaysi biri ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, mana shu mashina menga yoqdi, mana shuni olmoqchiman deb pastda nomerlar yozib qo'yamiz. Operatorlarimiz nomerlari bo'ladi, xudo xohlasa chiroyli muomalalar qilib, sizlarni ishlaringni bitkazib. Bundan tashqari yana bitta narsani aytib qo'yay. Onix olsalaring, Tracker olsalaring, Polo qo'shib berishar ekan va bir marta yog'ini almashtirib beramizmi deyishdi. Bemalol kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa, bosib olaverasizlar.